Assalomu alaykum. Men Umida Hikmatullayeva, AQShning Indiana universitetidan sizlarga o'z tabrigimni yo'llamoqdaman. Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat O'zbek tili va adabiyot universiteti ilmiy xodimlarni tayyorlash, talabalarni o'qitish va ularni foydali kasblarga tayyorlashda o'ziga xos an'anaga ega bo'lgan ta'lim dargohlaridan biri. Ushbu ta'lim dargohida qo'yiladigan bilim poydevori kelajak avlodlarimiz uchun ma'naviy boyliklarni tanitishda muhim ahamiyatga ega. Universitetning yoshlarga zamonaviy ta'lim berishdagi va iste'dodlarni qo'llab-quvvatlashdagi roli o'zbek tili va adabiyotining rivojiga hissasi beqiyosdir. Universitet tashkil topganligining 5 yilligi munosabati bilan talabalar, professor o'qituvchilar, ilmiy xodimlar va bitiruvchilarni samimiy muborakbod etaman. Mazkur universitet o'zbek tili va adabiyotini chuqur o'rganish, ilmiy asosda rivojlantirish va xalqaro miqyosda o'zbek tilining nufuzini oshirish ishiga munosib hissa qo'shishiga ishonaman. Universitetning ta'lim modelini yangilash, talabalarning akademik qiziqishlarini qo'llab-quvvatlantirish va o'qitish sifatini oshirish yo'lidagi barcha sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlayman. Sizlarning barcha yutuqlaringizdan faxrlanaman. Barchangizga universitetning 5 yilligi muborak bo'lsin.